Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun 13-aprel haftaning 1-kuni. Do'konimizga shunday kapaklar kelib turibdi. Kapaklarning bugungi kunda bahasi 95 ming so'mdan bo'lib turibdi. Hozir sizga do'konimizdagi yangiliklar hammasi bilan yaqindan tanishtirib, narx-navolarni ko'rgazib boramiz. Xudo xolasa videolarimizni kuzatib boring. Endi hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga do'konimizning ichidagi narx-navo hamda yangiliklar bilan yaqindan tanishtirib o'tib ketamiz. Bugun 13-aprel haftaning 1-kuni. Endi do'konimizda shunday juvari tuxumlar, xudo qo'y juvari, buning bir ishonchli garantiya. Buning bir klassining bahasi 10 ming so'mdan bo'ladi. Ondan tashqari jujalarga Makka yarmalarimiz polni qilalab olaverasizlar. Xalaganingizcha buning bahasi 5,5 ming so'mdan bo'ladi. Ondan tashqari 3-4 xil yemlar bor tovuqqa. Bu yog'inda mana kapaklarimiz cheklanmagan miqdorda xudo xolasa yetirib beraveramiz. Kapaklarning bugungi kunda bahasi 95 ming so'mdan bo'lib turibdi. Endi bu yog'inda darilar, ulardan tanishtirib o'tib ketamiz sizlarga. Sulfatlarimiz Chirchiq 175 ming so'mdan. Buning ikki turi bor. Navoiy azotan bor. Buning bahasi 150 ming so'm. Mana bu yog'inda yana yangiliklardan Makkalarimiz bu tuxum bo'ladi, ko'garadi, polni xudo xolasa ishonchli. Buning bahasi 6 ming so'mdan. Ammo postlarimiz 450 ming so'm. Shu yerdan ketadigan baholari ullarimiz bugun tushgan. Saxovat degan ullarimiz 240 ming so'mdan bo'lib turibdi bugungi kunda. Bu yog'inda menakay gunjaralarimizni sizlarga ko'rgazib o'tib ketamiz. Bir qator nafis degan gunjaralardan ham ekib qo'ydik. Bu xaltaga 7,5 ming so'mdan bemalol kelib shu yerdan olaverasizlar. Karbamidlarimiz toza. Polni kelib shu yerda qatqan darilar umuman yo'q, xudo xolasa. Karbamidlarimiz 255 ming so'mdan shu yerdan ekib ko'rasizlar bemalol. Hozir sizga bu yog'ini ham tanishtirib o'tib ketamiz. Bu yog'inda gunjaralarimiz cheklanmagan miqdorda bor. Malning yemlari, ikki xil kombikormlar, ulardan ham cheklanmagan miqdorda xudo xolasa yetirib beramiz. Bu yog'inda super fosfatlarimiz 150 ming so'm bo'ldi. Bu azroq arzonladi. Kaliylarimiz 200 ming so'm. Onun ham 5-6 xilidan bor bizlarda. Nokus, tumar, qiyat deysizlarmi? Boday ullar 190 ming so'm, aqtov, har turli ullardan ham bor. Yana sizin yerlaringiz kichkina bo'ladigan bo'lsa, azroq dari kerak bo'ladigan bo'lsa, bizlarda o'ngada yechim bor, menakay. Darilarimizni xalasangiz 1 kilo, xalasangiz 2 kilo, xullas keragini olib ishlataverasizlar, kilolab ham beraveramiz shu yerdan. Bu yog'inda afularimiz, afuning bahasida ozgina o'zgarish bo'ldi. Afularimiz 225 ming so'mdan bo'ldi. Xudo xolasa kelib bemalol shu yerdan olaverasizlar. Videolarimizni kuzatib boring. Sizlarga shunday har kuni foydali videolardan qo'yib borishga harakat etamiz. Bir layklardan ayaman.